Korkmana yetip geldik. Assalomu alaykum hammaga. Yangi yillikka xush kelibsizlar. Qalaysizlar? Tuzimisizlar? O'qish, ishlar hammasi yaxshimi? Mana bugun 16 sentyabr dushanba, ertalab soat 7 bo'ldi. Bugun 5'lerde turdum. İşten yuvarılgan e-mail'e göre 9.15'de işte buluşum gereği. Lekin ben 9'da bulamam. Doğrusu çünkü ötken sefer ama etip ötkenimde 15 minut aldım rağı barış. Bu her dönem yaş kalır. Bugün şu ertalab turup zaftırık tayarlaş, kimlerde dazmollaş, kimlerde tayarlaş degen de hangi derseler bilen ben buldum. To'g'risi sizlarni bilmadim, misol uchun men uyda bo'lganimda buni qanga misol uchun o'qishga boramanmi yo boshqa joyga boramanmi? Ertalab turardim, zaftirik tayyor, kiyimlar taxlangan, dazmollangan. Faqat shu zaftirik tiqib, kiyimlarni kiyib chiqib ketardim. Endi betga kelganimdan keyin hamma narsaga o'zim mas'ulman, hamma narsani o'zim qilishim kerak. O'shaning uchun uydagi ota-onamizda, ayamizda qadriga yetishimiz kerak. Endi ishga birinchi kuni boradiganingizda sizga email orqali olib borishingiz kerak bo'lgan hujjatlar ro'yxati jo'natiladi. Undan tashqari boshqa dokumentlar ham jo'natiladi. U dokumentlarni chiqartirib, to'ldirib, imzo qo'yib olib borishingiz kerak bo'ladi. Buni email orqali sizga jo'natadi. O'shaning uchun bular hech qaysi esingizdan chiqib qolmasin. Keyin pasport, agar student bo'lsangiz o'sha paytda student karta ham kerak bo'ladi. Nimaga esingizdan chiqib qolmasin deyapman? Endi misol uchun birinchi kundanoq biror narsa esimdan chiqib qoldi deydigan bo'lsangiz, menimcha bu qandaydir mas'uliyatsizlik deyiladimi? Shunaqangi bo'ladi. O'shaning uchun hech qaysini esingizdan chiqib qolmasin. Hozir men hammasini joyladim. Endi sekin yo'lga chiqamiz. Endi tashqariga chiqqanda gaplashamiz. Ana endi yo'ldamiz. Hammalaringga avvalo rahmat aytmoqchiman, chunki oxirgi videoyimdan keyin faqat yaxshi kommentlar, keyin faqat layklar bosilibdi. Buning uchun hammalaringga rahmat kattakon. Shunchalik qo'llab-quvvatlab keladiganlaringga. Yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman, agar mobodo misol uchun kompaniyani ichida videoga ololmasam uzr so'rayman, chunki misol uchun birinchi ish kuniga kelgan kuningiz ichkarini videoga olsangiz boshqacha bo'lsa kerak. Lekin agar ichkarida videoga ololmasam ishdan qaytganimdan keyin hammasini tushuntirib berishga harakat qilaman. Omad tilaylar. Hop, mana yetib keldik. Mana shu ishlaydigan kompaniyam. Bemalol kelaverasiz. Hop, hozir bundan oldin ko'rgan videolaring bundan bir hafta oldin olingan edi, o'sha birinchi ish kunimda. Hozir mana bir hafta o'tdi o'shandan keyin. Hozir 7 bo'lyapti, kechki payt soat. Hozir ishdan qaytyapman. Hozir uyga borib, hammasini gapirib beraman. Xo'p, menimcha yaxshi turibdi. Mana o'sha oxirgi videomda sizlarga aytib o'tgan edim, xudo xolasa birinchi ish kunimni ko'rsataman deb. O'sha birinchi kuni ishga bordim, lekin ichkarida unaqangi kamerani olib yurishga, keyin gapirib, unaqa qilib yurishga sharoit yo'q ekan, chunki hamma o'zini kompyuterda o'tirib, tinchlikda o'zini ishini bajarib o'tiradi ekan. Bu videoni vaqtliroq olmoqchi edim, vaqtliroq chiqarmoqchi edim, lekin ishlarim ko'payib ketdi. Shu birinchi ish kuniga bordim. O'sha kundan o'sha katta mas'uliyat talab qilinadigan ishlar boshlandi. Achinarli tomoni shu universitetda oladigan ta'limim yo shu paytgacha olgan ta'limimni birortasi kerak bo'lmadi. Birortasi kerak bo'lmaydi ekan, hammasini noldan boshlab hozir o'rganyapman. O'sha birinchi kundan o'zi kompaniyani onlayn darsliklari bor ekan, o'sha darsliklarni olishni boshladim. Undan tashqari bunaqangi qog'ozlar bor, o'qiydigan narsalarni o'shalar chiqartirib kelib, har kuni ishdan kelib buni o'qib, ertasi kuni yana ishga ketib, shunaqa bo'lib turib, umuman qo'lim tegmadi hech narsaga. Instagramda kuzatib borsalaring ham Instagramda yozib qo'ygan edim, shunaqangi hozir SMS-larga javob beralibman. Qiladigan ishlarim ko'payib ketdi deb. Xullas, shu paytgacha ishlab keladigan bo'lsa, mana bir haftadan oshiq ishlayapman. Menga ish yoqdi, juda ham sharoitlari, misol uchun
hech kim sizni tepangizga kelib turib, nima ish qilyapsan, nimaga boshqa ish qilyapsan, hozir buni qilishing kerak edi-yu demaydi. Undan tashqari xohlagan paytda bankdan chiqib, ishingiz bo'ladigan bo'lsa, ishingizni tinchlik kelib, yana ishingizni davom ettirishingiz mumkin. Bankdagi ishingizni keyin kofe, choy, choyni ham turidan bor ekan, kofelarni ham turidan bor. Hammasi bepul, xohlagan paytingiz ichib, bunday qilishingiz mumkin. O'sha sizni hurmat qilishi, sizga sharoitlar yaratib berishi juda ham menga yoqdi. Misol uchun ichki atmosfera juda ham menga ma'qul bo'ldi. Endi bundan keyin yana ishlashim davomida qanaqadir yangilikmi yo birorta sizlarga qiziq bo'lgan ma'lumotlar bo'ladigan bo'lsa, ishxonamda ularni ham sizlar bilan bo'lishishga harakat qilaman. Endi bugun mana soat 9:30 da, kech payt 9:30 da futbolimiz bor. O'sha BNP Paribas ichki ishchilari shu departmentlar, ya'ni nima deydi, ichkaridagi bo'limlar, bo'limlarga qarshi undaqangi futbol o'ynaymiz. Bugun meni ham chaqirgan. Agar xohlasang, bu vaqting bo'lsa, kelsang birga o'ynaymiz deb. Men bu narsani ko'pchilikdan eshitganman. Sizlarga ham maslahat beraman. Misol uchun yangi ishxonaga qo'shilgan bo'lsalaring, yangi bo'lsalaring ishxonada shunaqangi qandaydir kechqurungi tushlik qilishmi, ujin qilishmi birgalikda, yoki bo'lmasa qanaqadir futbol o'ynashmi, voleybol o'ynashmi shunaqaga taklif qilsa, hech qachon yo'q demasliklaringni tavsiya qilaman. Chunki shunaqangi narsalar eng zo'r yo'li siz uchun shu boshqa departamentda, ya'ni o'sha boshqa bo'limda ishlaydiganlar bilan ham tanishib, o'rtoq bo'lib olishingizga. Misol uchun ertadanki ularga ishingiz tushib qolishi mumkin. Yoki bo'lmasa ertadan keyin siz o'zingizni bo'limingizni boshqa bo'limga ko'chirmoqchi bo'lsangiz, bemalol o'tib yana o'sha nima deydi, begona muhitga tushib qolganday his qilmaysizda, o'zingizni xuddi o'sha o'rtoqlaringiz atrofida yurganda yana bemalol ishingizni davom ettirib ketaverasiz. O'shaning uchun shunaqa narsalarda hali yo'q, vaqtim yo'q, undan ko'ra misol uchun kino ko'rganim yaxshi yo borib damimni olganim yaxshi degandan ko'ra, menimcha shunaqangi sizdan so'rashsa rad etmasdan borib birga o'sha do'stona futbol bo'ladigan bo'lsa o'ynab chiqishib ko'proq do'stlar orttirishni maslahat beraman. Endi hozir ujin qilamiz, keyin futbolga ketamiz. Mana hozir stadion devoniga yetib keldim. Eng qizig'i bugun shu kompaniyamizda glavniy boshlig'i 55 yoshdagi odam ham futbol o'ynaydi bugun. Ko'ramiz qanaqa bo'lar ekan. 9 da ko'rishishimiz kerak edi. 15 da ham 9 da yetib keldim. Har doimgidek gapim, qaytga boradigan bo'lsalaring 15 minut oldin borish hech qachon zarar qilmaydi. Ketdik.